Турецкий bola borsiz, a? Ha? Anaqa chaqirishyapti mani. Qayerga? Karaseldani 3-sezoniga. Karasedadan oldinchi bugun 15:00da Abu Sahiyni sovg'alarni berishimiz kerak, bilasizmi? Keyin yig'ildik. Ha, keyin bilgansiz qo'ying, xatga chaqirishsa ham. Xullas, bugun shu Artel tomonidan va'da qilingan 50 ta sovg'ani topshiramiz o'zini egalariga. Abu Sahiy Arkan oldida ko'rishamiz. O'sha холодильник sotib olganlar, sizlar ham bemalol tashrif buyursanglar bo'ladi. Sovg'alarni o'z egalariga dirs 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 topshiramiz. Shaxsan o'zim. Artel kompaniyasi tomonidan va'da qilingan sovg'alarni topshirish arafasida turibmiz, o'rtoq. Mana lototron. Shuning ichida hamma ishtirokchilar bor. Tanlab-tanlab sovg'ani o'z egalariga beramiz. Yana qaytaraman, Arteldan aksiyalar haftaligi davom etadi. Qatnashinglar. Keyingi hafta ham xuddi shu, faqat Andijonda. Ale, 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 oh. Ale, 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 ah.